assalomu alaykum siz bilan qora <laughs> ko' matematika kursi kanali bugungi mavzuyimiz irratsional tengsizliklar ularning yechimi bir necha xil usullarni ko'rib o'tamiz agarda siz kanalimizga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang biz hozirda telegram tarmog'ida ham faoliyatimizni olib boryapmiz agarda kimdaki matematikaga qiziquvchilar bo'lsa attestatsiyaga tayyorgarlik ko'ruvchi o'qituvchilar bo'lsa bizga murojaat qilishingiz mumkin videoning opisaniyasida telegram manzilimizni qoldiraman telegram kanalimizda ham siz tushunmagan misollaringizni o'rganmoqchi bo'lgan savollaringizni o'rganib borishingiz mumkin demak videolarimizni boshlaymiz birinchi oddiyroq bo'lgan irratsional tengsliklardan boshlayman deylik mana birinchi misolimiz berilgan bo'lsin x 2 ikki kichik uchdan demak bu tengslikni yechish uchun biz irratsionallikdan qutulib olishimiz kerak ya'ni ildizdan qutulib olishimiz kerak buning uchun avval aniqlanish sohasini olamiz aniqlanish sohasi ildiz ostida doimo nomanfiy son bo'lishi kerak demak nomanfiy bo'lish uchun kattayo teng endi buni aniqlanish sohasini oldik kvadratga ko'taramiz ko'taramizkka kvadrat tomoni rasionlikd aish bunda sistema yozishimizga sabab shundaki hozir bir paytda aniqlanish soha bilan biz kvadratga ko'targanimizdagi tengsizlikning javobidin kesishtirib olishimiz kerak chunki biz tengsizlikni kvadratga ko'targanimizda chet ildizlar hosil şey bo'ladi o'sha chet ildizlarni javobga kiritmaslik maqsadida oldi bunda eks katta yoki teng ikki bo'ladi a x minus ikki kichik to'qqizdan yechadigan bo'lsak eks katta yoki teng ikkidan ks kichik o'n birdan hosil bo'ladi buni son o'qiga qo'yib javoblarni kesishtirib olishimiz kerak o'n um bir ikki demak ikkidan katta sonlar o'ng tomonda minus cheksizdan boshlanib plyus cheksizda tugadi demak o'n birdan kichik sonlar chap tomonga bizda hozir ikkita tenglama bor ikkita tengsizlik bor aniqrog'i o'sha ikkita tengsizlikni ham qanoatlantiradigan son yu o'n 11, yarim kesmada hosil bo'ladi oddiy tipdagidan boshladik ikkinchi tidagiga ko'ramiz. uchun berilgan bo'ladi x 5 katta -3 minus berilgan. demak mi? bu yerda ildiz ostidagi son doimo nomanfiy bo'lgani uchun har doim manfiy sondan katta bo'ladi bunday tupdagi misollarni aniqlanish sohasini olib qo'yish o'zi yetarli bo'ladi. demak javob k katta yoki 5 besh endi bu ikkinchi misolimiz uchinchi misol deylik xuddi shu holat bo'lsin teskarisi minus besh bunday taqdirda yani ildizdan chiqadigan sonimiz yoki ildiz ostidagi sonimiz doimo nomantiy bo'lishi kerak nomantiy sonimiz minus beshdan kichik minus beshdan kichik emas demak buni javobi bo'sh bo'lar ekan sal murakkabroq misollarga o'tamiz endi deylik to'rtinchi misolimiz berilgan ildiz ostida x plyus x plyus ikki kichik xdan berilgan Bunda tupdagi misollarni hozir misollar murakkablashadi ikkala tomonda noma'lum keladi buni sohan olib kvadratga ko'tarish yo'li bilan yechiladi keying avval shu misolni x chap tomonga qarab turgan holatini ko'raylik chap tomonga bunda ikkita hol bo'ladi asosan irratsional tengsizliklar ikkita holatda yechiladi ildiz yani, belgisiga qarab turgan o'ng tomonda esa noma'lum son turganda asosan ikkita holda yechiladi ya'ni birinchi holatda bu musbat son sifatida qaraladi ikkinchi holatda esa bu manfiy son sifatida qaraladi chunki birinchi holat degan mana mana yani bunday holat bo'lishi mumkin ikkinchi holatda manifiy son bo'lishi mumkin uchinchi holatda ayni shu narsani o'zi <coughs> musbat son bo'lishi ham mumkin demak birinchi va qiadigan isimiz sistema belgisi buni musbat son sifatida qarayman musbat son sifatida qarasam x katta noldan endi shu o'rinda tekshirib ko'rishimiz kerak 0 ni kiritganimda javoblar orasiga o'rinli bo'ladi. x ning o'rniga 0 ni qo'ysam ildiz bu yerda 0. demak tenglik sni ham olishim kerak ekan endi bu musbat son bo'lsa ikkala tomonni kvadratga ko'tarsam bo'ladi x 2 katta x dan kvadratga ko'tarib yuboraman ildizdan turish maqsadida demak k katta yo teng noldan k katta k kvadrat bu tenglikning yechimi x katta yoki teng nol k kvadrat minus x minus 2, 2. a ikkalasini on o'ng tomonga olib o'tsam kichik noldan holos kelib chiqadi demak buning yechimi hozir bizda x minus ikkiyu x plyus bir ko'rinishida ko'paytiruvchiga ajrat ajraladi bu davom ettiradigan bo'lsak x katta yoki nol x minus ikkiyu x plyus bir kichik nol bu buni son o'qiga qo'yib yechib oladigan bo'lsak ks katta yoki teng nol yechim bor bizda ikkinchi yechimimiz minus biru ikki oralig'i kelib chiqadi endi son o'qiga qo'yib javoblarni kesishtirib olishimiz kerak nol nol belgilab oladigan bo'lsak minus birdan ikkigacha oraliq noldan cheksizgacha oraliq demak ikkalasi uchun umumiy bo'ladigan soha nolu ikki oraliq bo'ldi bizda endi bu hali misolning to'liq yechimi emas chunki x sonimiz mantfiy bo'lishi ham mumkin ikkita holat yechiladi birinchi holatda kvadratga ko'tarib ya'ni bu musbat bo'lgan holatda kvadratga ko'tarishga haqqimiz bor ikkinchi holatda biz uni kvadratga ko'tarishga haqqimiz yo'q ikkinchi holat ya'ni x'imiz manfiy son bo'lishi ham mumkin kichik yoki teng de miz manfiy son bo'lishi ham mumkin unda kvadratga ko'tarishga haqqimiz bo'lmaydi e'tibor bersangiz hozir aniqlanish sohasini olmadi aniqlanish soha albatta olinadi bu degani olinmaydi degani emas aniqlanish sohani ikkita holda yechiladiku o'sha ikkita holda yechilgandi xohlasangiz birinchi holatda xohlasangiz ikkinchi holatda olsangiz bo'ldi yoki har ikkala holatda ham olsangiz ham baribir yechimlar ichiga kiradi demak x plyus ikki katta yoki teng noldan shu yerda nozik joyi bor tenglikni kiritib ko'ramiz tenglikni kiritsak x 2 bo'ldi -2 qo'yganimizda 0 2, demak qanoatlantiradi yechadigan bo'lsa x kichikyo teng nol x kattao teng minus ikkida son o'qiga qo'yamiz 0 2. har ikkalasi kiradi javoblarga endi -2 dan cheksizgacha Son o'qini belgisini cheksizgacha noldan kichik son demak javobimiz bu yerda ko'rinib turibdiki minus u nol oraliq hosil bo'ldi ana endi biz ikkita holatda misol yechib oldik ikkita holatni kesishtirmaymiz ko'pchilik xato qilib kesishtirishi mumkin har er ikkita holatni yonma yon yozib birlashtirib olamiz umumiy javob demak javobimiz minus u nol minus ikkiyu nol minus ikkimiz ham kiradi javoblariizga birlashtiramiz nol um, ikki endi bu javoblarni biz bu javoblarni bu javoblarimizni biz sodda holatga keltirishimiz mumkin nol ikkalasiga ham kirgani so, uchun demak javobimiz bo'ladi minus ikki ikki oraliq bo'lar ok, bu ham soddalashib shu oraliqqa kelar ekan endi aynan shu misolni ikkinchi holatda yechib beraman boshqa boshqa usulda ham yechishimiz mumkin ikkinchi usul ikkinchi usulni yechib ko'rsatamiz. ikkinchi usulimiz qanday bo'ladi belgilash kiritish usuli bo'ladi ya'ni bu chap tomondagi berilgan sonni o'ng tomonda shunga o'xshash qilib yozib olishimiz kerak x plyus x plyus ikki katta x endi yani ks 2 ni o'ng tomonda hosil qilish kerak u uchun bizga albatta 2 kerak bo'ladi qo'shamiz 2 plyus ildoz osti k plyus katta bo'ladi ks 2 dan. belgilash kiritsak bo'ladi <laughs> zarurat tug'ilgan paytida ks 2 ni shunday vaziyatlar bo'lishi mumkin kelgan payti bu yoqda hosil qilish ozgina murakkab bo'lishi mumkin o'sha payti darhol ildiz osti ii o'zini a deb belgilash ham mumkin ana endi belgilash kiritin ildiz inzos x plyus ikki a bo'ladigan bo'lsa kvadratga ko'taramiz musbatlik sharti bilan x plyus ikkimiz a kvadrat bo'lib qoladi demak ikki plyus a katta ekan a kvadrat tengslik beshdan a kvadrat minus a minus ikki kichik nol ko'paytiruvchiga ajratsam a minus 2 a plyus bir kichik minus biru ikki hosil bo'ladi ana endi bu bizga albatta ai oralig'i demak bizda bunday holat bo'ladi minus birdan katta ilza ostida x minus 2 kichik ikki ki, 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 ki. biz endi shu yerda mani sondan doim katta bo'lganligi uchun aniqlanish sohaini olib qo'yamiz ya'ni noldan katta yoki teng k plyus ikki kichik ikki deymiz kvadratga ko'taradigan bo'lsak noldan katta yok teng k plyus ikki kichik to'rt ikkala tomoniga minus ikkini qo'shsam minus ikkidan katta yoki kichik k bunday holatda albatta irratsional tengsizliklar bitta holatda yechiladi ikkita holda bo'lmaydi chunki biz hozir yechganimizda mana bu x sonimiz musbat va manfiy deb qaradik bunday holatlarda x sonimiz doimo musbat son bo'ladi chunki ildiz ostidagi sondan katta bo'ladi demak 0 dan katta ekan aniqmansohai olsak x plyus ikki katta noldan bir chunki ixk plyus 0 bo'la olmaydi. x bunda minus ga teng bo'lib qolsa manfiyson bo'lib qoladi biz x katta noldan deb shart qo'ydik. shu holatda endi kvadratga ko'tarishimiz mumkin ekan demak yechim quyidagicha bo'ladi x katta noldan k plyus ikki katta noldan k plyus ikki kichik x kvadrat bundan x katta nol x katta minus 2 x kvadrat minus k minus ikki katta no bu ikkalasidan sodda holatga keladigan bo'lsak x katta 0 degan javob umumiy bo'ladi bundan k minus ikkiyu x plyus bir ko'paytiruvchiga ajraladi buni yechimi x katta 0 x katta 2 x kichik minus bir demak son o'qiga qo'yadigan bo'lsak son o'qiga qo'yadigan bo'lsak bizga ikki nol minus ikki javoblarimiz e'tibor qaratamiz bu yerda tengsizliklar soni ikkita bo'ladi birinchi ikkinchi tengsizlik biz shunday qilishimiz kerakki ikkala tengsizlik sistema belgisi turibdi kesishgan qismini olishimiz kerak birinci eksiliğinin cevabını yukarı koyuyor. Nöldan çeksiz geçe. Demek bu tamamen karar geçe. İkinci eksiliğinin cevabını pasta kısımdan belirleyeyim. İkiden çeksizlik geçe. Minus birden küçük sağ olay. Demek görünüp durup ki cevabımız ikiden plus çeksizlik geçe. Bu da ikiden. Elde aynen şu misalını shu misolda har ikkala holatini uchinchi usul belgilash usuli emas balki grafik usulida yechimini ko'rsataman sizga demak berilgan bulsin x plyus ikki bizga kichik xdan berilgan bo'lsin bunda qanday bo'ladi har ikkala holatini funksiya sifatida qaraylik birinchi funksiyam igik bir deyman ildiz ostida x plyus ikki ikkinchi funksiyam y ikki teng k bunda manda bo'lish kerakki y2 katta bo'lish kerak y1 dan. demak biz bilamiz bu buning grafigi eg chiziqdan iborat bo'ladi o'suvchi funksiya ygrk teng x esa to'g'ri chiziqdan iborat bo'ladi grafikni chizadigan bo'lsak bizga o'zi eng qulay holat shu bo'ladi chiziqlik e'tibor bering ildiz ostida chiziqli funksiya kelganda qulay usul bo'ladi minus ikkidan o'ngga qarab o'suvchi holatda ketadi irik teng x esa biz bilamizki birinchi va uchinchi chorakning yotadi ya'ni 1 va 3 dan otadi ana endi bizda shunday savol qo'yilyaptiki to'g'ri chizig'imiz y chiziqdan yuqorida yotadigan yani qismi kerak bizga doim no, biz doim no, biz kesishga işte, e'tibor bering kesishgan qismidan kesishgan qismidan vertikal to'g'riiz o'tkazib oaman u ikkala tomonni ajratib turadi e'tibor qiling vertikal to'g'ri chiziqdan chap tomonga egri chiziq yuqorida to'g'ri chiiq pastda demak bizga bu holat kerak emas bizga to'g'ri chiziq yuqorida egri chiziq past holat kerak demak o'ng tomonga e'tibor bersak to'g'ri chizig'imiz yuqorida egri chiziq pastda bizga aynan shu holat ana endi biz ana shu nuqtaga nisbatan aytamiz demak siz bu nuqtani topish uchun e'tibor bering ikkalasi kesishdi kesishgan nuqtani topish uchun tenglama qilib yecharik tenglama qilib yechganimizda ayrim holatlarda ikkita yechim chiqadi u ikkinchisi chet iz bo'ladi demak hozir ham eshitdik biz bilamiz ikki yechim haqiqatdan ham ikkini qo'ysak to'rt ikkini qo'ysak ikki ikkita endi ikki katta ikkidan emas aynan biz shunga nisbatan aytamiz shu nu nutasi ikki lekin buni qanoatlantirmaydi shuning uchun ham javobimiz ikkidan qaysi oraliq cheksizlik oralig'idabo'adi ya'ni ikkidan o'ng tomonda to'g'richiq yuqorida turibdi javobimiz bo'ladi ikkidan plyus cheksizlikkacha ana endi bu birinchi misolimiz bo'la qolsin ikkinchi misol sifatida ikkinchi misol sifatida indiz ostida x plyus ikki katta x kda ya'ni aynan birinchi holatda yechganimizni qarab o'tamiz birinchi holat buni ham grafik usulda yechishimiz mumkin mana mü? grafik bizga tayyor shu grafik yordamida ikkita misol yechamiz e'tibor beramiz bunda aytyaptiki egri chizig'imiz to'g'ri chiziqdan yuqorida bo'lsin katta bo'lsin ya'ni yuqorida bo'lsin demak bizda o'z o'zidan ko'rinib turibdi chap tomondagi soha biz uchun yechim bo'ladi chap tomonda mana to'g'ri chizig'im pastda egri chizig'imiz yuqorida yotibdi demak javobimiz minus ikkidan ikkigacha oraliq bo'lar ekan albatta minus ikki ham kiradi chunki minus ikkida turgan holatda ham to'g'ri chiziqdan yuqorida bo'ladi funksiyamiz minus ikkidan bo'lgani uchun eng quyi sohasi minus ikki bo'ladi ayrimlar o'ylashi mumkin minus cheksizdan ikkigacha yo'q bizda minus cheksizdan ikkigacha funksiyamiz yo'q bizda funksiyamiz minus ikkidan boshlangan a ikkala munosabatga kirishuvchi funksiyamiz to'g'ri to'g'ri chiziq bu yoqqa ketgan lekin aynan minus ikkidan boshlangani uchun minus ikkidan ikkigacha oraliqda deb olamiz albatta bizga obuna bo'lishni unutmang telegramda ham faoliyat yuritib boryapmiz attestatsiyaga ok tayyorlanuvchi o'qituvchilar bo'lsa aynan bizni kanalimizga murojaat qilishingiz mumkin savollaringiz bo'lsa bizga murojaat qilishingiz mumkin rahmat e'tiborlaringiz uchun